Ana tomchilab sug'orish to'g'risidagi haqli videomizning ikkinchi qismini to'liqroq qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Mana bu asosiy liniyamiz, mana yer ostidan kelgan 80 sm chuqurlikda ikkita kran o'rnatilgan. Bu kranlarga hozir lafletlarimizni qo'shib tortib chiqamiz. Lafletlarimiz razmeri har doim o'sha aytib o'tilgandek 76li lafletlar, 6 bargacha chidamli. Bunaqangi rezinli materialdan tayyorlangan. Mana shu holatda lafetlarimiz tortiladi. Asosiy kelgan liniyamizga to'xtaladigan bo'lsak, yer ostidan 100li polietilen trubadan kelgan. U ham xuddi 7-8 baragacha dosh bera oladigan polietilen trubadan qo'shilgan, shunday montajlar qilingan. Qaysi tomonga kerak bo'lsa, kranlarni ochib haydash mumkin. Hal buni keyingi videolarimizda yana ko'rsatib o'tamiz. Mana shu holatda tortib ketilgandan keyin yaxshilab yog' qo'shiladi. Mana shunday 75li, 76li xambutlar yordamida qotiriladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana shu holatda shu krandan keyingi o'zini kerakli joyiga yaxshilab lafletimiz kiygiziladi. Kiydirilgandan keyin shundan xambut orqali qotirilib qo'yiladi. Holatda qotirilib bo'lgandan keyin keyingi navbat yaxshilab tortib tekislab keyingi navbat shu lafletimizda rasmga qo'yib tashlash bo'ladi. Aytmoqchi aytib o'tadigan bo'lsak, bu qo'yayotgan sistemamizni shu o'rtadan yog'i 55 metr, bu tomoni ham xuddi shunday 55 metr. Obshiy hisoblaganda 110 metr uzunligidagi abyomga tortilayotgan bu 76li lafletimiz. Uzunasini masalasiga keladigan bo'lsa, agar shu aytib o'tganimizdek 110 metr laflet tortilgan bo'lib, bunaqasiga kapelnitsalar, shu tomchilab sug'orish sistemalari tortiladi. Uzunligi 40 metr. Shu 100 metrlik lafletimiz bitta domikda mana shu holatda 14 tadan liniya bo'ladi tomchilab sug'orishda. Endi 14 tadan bo'lsa 10 ta shunaqa domiklarimizga bu degani 140 ta liniya, 154 ta 40 metrli 35 metrdan 40 metrgacha bo'lgan masofasi bor. Shu hammasiga spokoyna 1-2, 1-3 davleniya orqa nimasida bosimda yetkazib bera oladi tomchilab sug'orishda. Lafletlarimiz tortilib bo'ldi. Endi qiladigan birinchi ishimiz shu metkalar qo'yib chiqilgan shu joydan mana shunday direkol. O'tgan videoda ko'rsatgandek menimcha direkol degan shu qaychisimon narsada mana shundoq teshiklar ochib chiqiladi. 2 50 keyingisi 1 metr shu daroshkaga qo'yilib chiqilgan. Mana shu tarzda davom etamiz. Bundan keyin esa kraniklarni qo'yib chiqiladi. Mana orqasidan ikkinchi odamimiz shu kranikda bir yarim qismini qo'yib chiqyapti, birinchi qismini, rezbali qismini. Mana shu holatda. Shunagina 6 granik plastmas, 6 granik sifat narsada.
Kiyimin orqasidan esa kranilarda asosiy qismi, ikkinchi qismi qo'yilib chiqadi. Kranigimiz qo'yilganda uje ichkaridagi birinchi qo'ygan qismi yaxshilab qisib, rezbalari yaxshilab o'rnashib oladi. Davlena baland bo'lgan paytda o'tirib ketmasligi uchun. Mana shu mana kraningimizni birinchi qismi bo'ladi. Shu ichkarida ichkariga o'rnatilgandan keyin teshikka mana shu holatda yonbosh holatda turadi. Keyin bunga asosiy qismi qotirilib chiqadi. Mana shunday tarzda razmerga qo'yilib, kraninglarimiz qotirilib chiqqandan keyin 50 ko'rsatib o'tganimizdek o'tgan videolarimizda 50 shu ekiladigan joyga qo'yilgan razmer, bundan keyingisi 1 metr yana tashab 1 metr daroshka hisoblanadi. Yurib ishlanadigan joy hisobiga qo'yiladi. Shu tarzda davom etaveradi. Keyingi bundan keyingi qiladigan ishimiz shu tomchilab sug'orish lankalarini yaxshilab tortib o'rnatib chiqiladi. Tomchilab sug'orish tizimasini yaxshi foydali tomonlari shundan iboratki, berilgan dori, mineral o'g'itlar hammasi shu ko'chatda o'zini tagida qolib, bir oqib ketish yo boshqa narsalar kuzatilmaydi. Shu o'rinda yana bir ma'lumot aytib o'tib ketadigan bo'lsa, agar mana shu 100 metrli 76 diametri 76li 6 barga chidamli lafletimiz 154 ta qator uzunligi 35 metrdan 40 metrgacha bo'lgan qatorga 1-2 1-3 davlenada spokoyna suv yetkazib bera oladi. Endi bu 75li shu orada 50li 1 metrli qo'yilgan holatida. Endi bir paytlar 100li lafletda biz ishlatgan paytimizda 100li lafletda uzunligi 100 metr joyiga uje bizga har 50 santimetrdan da tushgan. Bu degani 200 ta kap nima tomchilab sug'orish qatori tushgan. Bunda 100li laflet edi. 100li laflet uspet qilarida shu uzunligi 50 metr edi bu paytda. Karam ko'chatlari ekilgan paytda 100li laflet uspet qiladi bemalol 200 qator 50 metrli shu tomchilab sug'orish lankalariga bemalol uspet qilib bera oladi. Tomchilab sug'orish tizimasini teshiklari tiqilib qolmasligi uchun bir kir yo bo'lmasa bir narsa tiqilib qolmasligi uchun to'lib qolmasdan yoki keyin shu tommay qolishi mumkin. Bu holat qachon kuzatiladi? Qachonki filtrsiz sug'orilgan paytda. Shu uchun obязательно shu nasosdan keyingi 1 metr qo'yilgan joyiga obязательно filtr o'rnatish kerak, чтобы kapelni sistemalarimizni teshigi to'lib qolmasligi uchun. Shunda agar o'rtacha kapelni sistemani bemalol 2 sezon, 3 sezongacha ishlatish mumkin. Bu degani 1 yil yoki 2 yil degan gap. Shuning uchun obязательно filtr qo'yish kerak. Shu teshiklariga kirti qilib qolmasligi uchun. Mana va nihoyat shu tomchilab sug'orish lankalarimiz tortildi. Mana 35 metr uzunlikda. Takmirli lafletlarimiz holati hozir sug'orilayotgan paytda mana suvga chiqishi ham mumkin daje tarang holda. Shlankalarimiz mana tomib yotibdi. Mana shunday holatda mana tezlikda. Buni ham ko'radigan bo'lsak mana taranglagi ortiqcha ko'p ham kuch bilan yozishga to'g'ri kelyapti. 1-2 davleniyada hozir sug'orilyapti. Mana shunday mana tomchilar. Endi bu tomchilar sug'orishda yana foydali tomonlari hozir mana shu tomchidan tomchilab sug'orish lankasi ketgan joydan 10 santimetr, 12 santimetrgacha bu yog'i ikkala tomondan obshi 20-25 santimetrgacha joyini yaxshilab namlab bera oladi. Bu degani 15 minutda 3 sotixli abyomga 1,5 tonna suv haydab bera oladi degan gap. 3 sotix, 3,5 sotixli abyomga teshiklari 15 santimetrdan bo'lgan kapelni sistema nasos orqali 15 minutda 1,5 tonnagacha suv haydab bera oladi. Shu paytda mana bu tomchilar
ko'rinayotgan bo'lsa mana tomib turgan nimalar, o'sha tomchilar. Bir-biriga o'sha qo'shilib, eniga ham 20-25 sm joyi egallab oladi. Orqali yana do'stlar, bu videolarimiz orqali yana qandaydir sizlarga kerakli ma'lumot berilgan bo'lsa, biz bundan xursandmiz. Kanalni kuzatishda davom etinglar. Ko'rishguncha deb qolamiz.